bilib olinglar, babnik so'zi bu yomon so'z emas bu. Babnik so'zi juda yaxshi so'z. Mana bilasizmi? Babnik so'zi asli grek tilidan olingan bo'lib, babnikus, ya'ni o'ta mehrga boy degan ma'noni anglatadi. Shuning uchun bizda babnik, bizda demam. Babniklar bor mehrini xotiniga bersa, u xotin u mehrni ko'tara olmay o'lib-o'lib qolishi mumkin. Ana shuning uchun bizga yana bizga deyishimni qarang. Shuning uchun babniklar xotinini hayotini saqlab qolish maqsadida qolgan mehrni 5-6 ta ayolga bir xilda qilib bo'lib beradi.